Yaxshimisiz, брат? Yaxshi, o'zingiz yaxshimisiz? Og'a, biz sizga yordam beramiz. Nima yordam berasizlar? Kamerani sotishingiz a? Shunday yordam berasiz, sotib olasizlarmi? Shunday yordam berasizlar. Yo'q, biz Urganchdagi eng zo'r sotuvchilarmiz. To'shni sotib bilasizlarmi? Kerak bo'lsa, dukoningizni ham sotib beramiz. Zo'r-ku. Sen men bir klient bo'lib kelaman, siz sotuvchi bo'lib turmaganini ko'ramiz. Salom aka, yaxshimisan? Va alaykum assalom, og'a. Kamera bormi? To'ylarni tushirmaganmi? Ey, nima deyapsan? To'yni tushiradigan kamera olib beray. To'g'ri so'zla, yuzingni o'yib olaman. Uyni tushiradigan kamera. Yuzni nega tushirish kerak? Ey, jillimisan ham, miyangga uraysan, ish sotuvchisan. Jo'rangmi bu sani? Og'a, Soating kim edi? Shiroki. Shiroki, gap yana o'zing. Qachon ana? Ne gap so'z? Ne gap so'zining? Hov. Kamera so'rang. Ne gap so'z 8 kiloda klient uka kamera so'ramang. Ha, bo'ldi, bo'ldi, boshlanma. Kamera bormi? Gap so'z yo'q. Ey, kelling yuring, darmaydi ichingim. Yo'q, biz do'kondan. O'zim sotaman kamerani.